Onasi xormi? Bugun ham oylik olmadim demay yana. Onasi, kecha aytdim-ku. Do'kondagi tovarlar hali sotilmabdi. Ozgina sabr qilib turinglar deyishyapti. Sabr qilamiz. Kommunal to'lovlardan ham qarzimiz ko'payib ketgan. Ertaga chiroq o'chib qolsa ham ajab emas. O'tiramiz a, sham yoqib. Ovqat ham pishdimi? Bir ovqatlanaylik. Ikkalamiz maza qilib gaplashib o'tiraylik. Mana, Ha? Oshmi? Ichidan go'sht qidirib ovora bo'lmang. Go'shti yo'q. Muzlatgich qarang, ichi bo'shab yotibdi. Yoqimli ishtaha. Aka, bilib turibman, hozir qiynalyapsiz. Do'kondagi mollar ham hali sotilgani yo'q. Ozgina sabr qilib turing, 1-2 kunda yaxshi bo'lib ketar. O'zim moshinam benziniga ham bir amalab yetkazib yuribman. Mayli. Sotilib qolar. Aka, yonimda shu pul bor. Shuni olib amallab turing. Sabr qilib turing, hammasi yaxshi bo'ladi. Shunisiga ham shukur. Rahmat. Xo'sh, nima qilmoqchisan? Erim ishlari yaxshi emas deb ajrashmoqchimisan? Buni turmush deb qo'yibdi. Bir kun undoq, bir kun bundoq bo'ladi. Mundoq boshqalarni eriga o'xshab restoranga ham olib bormaydilar. Bunaqada yasha olmayman, oyi. Jimlik. Restoranga bormaganlarni uyga o't tushyaptimi? Eringni ishlari sal orqasiga ketsa, orqasidan yomonlashga uyalmaysanmi? Bu yo'qchilik vaqtinchalik bo'ladi. Ishlari yaxshiligida maqtarding-ku. Uyini qara, havas qilsa arziydi. Bunaqa yashab bo'lmaydi, oyi. E, o'chir ovozingni. Vaqtida erimdan noliyverganim evaziga sen otasiz katta bo'lding. Dadang bizni tashlab ketmadi. Uni men o'zimdan sovutdim. Endi sen men qilgan xatoni takrorlamoqchisan. Bilib qo'y. Erni barakasi ayolni tilida bo'ladi. Assalomu alaykum. Oyijon, yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Va alaykum assalom. Issiqqina non olib keluvdim. Voy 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 voy. Hidini qarang. Butun uyni nonni hidi bosib ketdi-ya. Assalomu alaykum, dadasi. Alaykum assalom. Uzr, bir daqiqa. Alo? Aka, xushxabar bor. Mollar sotildi. Pulni kartangizga bonus bilan tashlab yubordik. Yo'q, ey. Rahmat, Oybek aka. Sog' bo'ling. Tinchlikmi? Sizlar ozgina gaplashib turinglar, men shu do'konga chiqib kelaman, a? Mayli, mayli, xo'p. Eringni o'zingdan bezdirib qo'yma. Aks holda ko'z yoshing to'kilgan yostiq seni sirdoshing bo'lib qoladi. كان حلمي في وجودك.